Salam salam aziz kanalımız abunachilari. Kuningiz xayirli o'tsin deb biz bugungi videomizni boshladik. Bizning bugungi videomizning mavzusi o'z qizini xotin qilib olgan bir ota haqida ma'lumot berib o'tamiz. Bu 2022-yilda kuzatilgan. Biz videomizni boshlashdan oldin like va podpiska bosishni unutmang. Qiziqqa like va podpiska bosish bepul. Biz esa bugungi videomizni boshladik. Bu qizchaning otasida bitta qizi bor ekan. Onasi ulgandan keyin otasi hech kimga uylanmagan ekan. Sababi qizini o'gay onani quliga berishda xohlamas edi. Shuning uchun u o'z qizini xotin qilib oldi. Va bizning bugungi video oxiriga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Bizning videolarimizga like bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.